tarixidagi eng yosh ona, 5 yoshida farzandli bo'lgan Lina Medina haqida. 1939-yil 14-may kuni Gerardo ismli bolakay dunyoga keladi. Uning onasi atigi 5 yoshli Lina Medina edi. Bu g'aroyib hodisa Janubiy Amerika qit'asidagi Peru davlatida sodir bo'lgan. 5 yoshida Linaning qorni g'ayritabiiy ishni boshlagan vaqti ota-onasi qizidan xavotirlana boshladi. Ular bu yoshda homiladorlik bo'lishi mumkinligini tasavvur ham qila olmadi. 1939-yil 18-aprel kuni Peruning La Cordillera gazetasi North American Film kompaniyasi Lina haqida kino olish huquqi uchun uning ota-onasiga $5000 taklif qilgani haqida xabar qildi. Linaning tanasi hali rivojlanmaganligi sababli shifokorlar tug'ruqni kesarcha kesish usuli orqali amalga oshirishga qaror qiladi. 1939-yil 14-may kuni operatsiya muvaffaqiyatli o'tkaziladi. Chaqaloq 2.7 kg vazn bilan sog'lom tug'iladi. Unga Linaga g'amxo'rlik qilib yordam bergani uchun doktor Gerardoning ismini qo'yishadi. Operatsiya davomida shifokorlar Linada kamdan-kam uchrovchi erta jinsiy balog'atga yetish kasalligi mavjudligini aniqlaydi. Tibbiyot fanlari doktori Kurt Wiener ham Lina juda kam uchrovchi Mike Queen, ya'ni Albright genetik kasalligiga chalinganligini tasdiqlagan. Linaning onasi ham qizida yetuklik alomatlari 4 yoshidan paydo bo'la boshlaganini tan olgan. Lina Medina Raul Jurado ismli yigit bilan turmush qurdi va oradan 33 yil o'tgach 1972-yilda ikkinchi farzandini dunyoga keltiradi. Insoniyat tarixidagi eng yosh ona hisoblanuvchi Lina Medina hozir ham hayot va u Peru poytaxti Limaning chekka tumanlaridan birida yashaydi. Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistondan o'z qo'shinlarining 1/3 qismini olib chiqib ketdi. Bu haqda mamlakat markaziy qo'mondonligi matbuot xizmatiga tayanib RBK xabar berdi. Amerika Qo'shma Shtatlari markaziy qo'mondonligi ma'lumotlariga ko'ra qo'shinlarni olib chiqish jarayonining 30%dan 44%gacha bo'lgan qismini yakunlashgan, deyiladi qo'mondonlik bayonotida. Markaziy qo'mondonlikning aniqlik kiritishicha, AQSh Afg'onistondan 300ga yaqin yuk samolyotlarini olib chiqib ketgan. 13 ming dona jihoz utilizatsiya qilish uchun Mudofaa vazirligining moddiy texnika ta'minlash agentligiga berilgan. Bundan tashqari AQSh 6 ta obyektni rasmiy ravishda Afg'oniston Mudofaa vazirligiga topshirgani ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, aprel oyida AQSh prezidenti Jo Bayden Afg'onistondan Amerika qo'shinlarini olib chiqib ketish boshlanganini e'lon qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, harbiylar mintaqada ularning oldiga qo'yilgan barcha maqsadlarga erishgan, qurolli kuchlar 11 sentyabrgacha to'liq chiqarib ketilishi rejalashtirilgan. Amerika NATO mamlakatlari qo'shinlari 29 apreldan chiqib ketishni boshlagan. Kuni kecha Xitoyga yopirilgan kuchli tornado 150 yaqin uyga zarar yetkazdi. Xitoy shimoli sharqidagi Xeilunsizian provinsiyasining Shanchi shahriga 1-iyun kuni tornado yopirildi. Tabiiy ofat tufayli kamida 1 kishi halok bo'ldi. 16 kishi esa jarohatlandi. Shahar ma'muriyatining ma'lumotlariga ko'ra, keskin ob-havo sharoiti tufayli Shanchi shahrida tornado mahalliy vaqt bilan soat 17:30, Toshkent vaqti bilan esa soat 14:30 dan boshlab taxminan 30 daqiqa davom etdi va 4 ta qishloqni qamrab oldi. Kuchli shamol o'z ortidan do'lni yetaklab keldi. Xabarga ko'ra, tornado 148 uyga, qishloq xo'jaligi yerlariga va fabrikalarga zarar yetkazadi. Qishloqlarning 240 dan ortiq aholisi evakuatsiya qilindi. Hodisa oqibatidagi iqtisodiy zarar 5.12 million yuanga, ya'ni 795 000 dan 400 dollar atrofida baholanmoqda. O'zbekistonda o'tgan bir sutka ichida yana 271 nafar kishida koronavirus tasdiqlandi. Qurbonlar soni esa 2 nafarga ko'paydi. O'zbekistonda 2-iyun kuni yana 271 nafar kishida koronavirus tasdiqlandi, deb xabar berdi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Bu ko'rsatkich 1-iyun kuni 231 nafar, 31-may kuni 160 nafar, 30-may kuni 211 nafar, 29-may kuni 280 nafar, 28-may kuni esa 264 nafarni tashkil etgandi. Yangi kasallanish holatlarining maksimal cho'qqisi 124 nafar bo'lib, ular Toshkent shahrida aniqlangan. Minimal cho'qqisi esa 1 nafar bo'lib, bu Qashqadaryo viloyatida aniqlandi. Shuningdek, 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 693 nafarni tashkil qilmoqda. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida 3415 nafar bemor davolanmoqda.